Раз, раз, раз. Mana Quva shahridamiz. Muzxaymoq yeb o'tiribmiz. Assalomu alaykum do'stlar, mana bugungi sayohatimiz Farg'ona viloyati Quva shahridan olib boramiz. Videoni ko'rib boringlar, qiziq lavhalarni ko'rasizlar. Juda ham qiziq bo'lgan. Videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'ling, obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying, yangiliklarni o'tkazib bormaslik uchun. Va fikr mulohazalarni kommentariyalar orqali yozib qoldiringlar. Demak, boshlaymiz videoni. Farg'oniy bog'i do'stlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'linglar. Hamda qo'ng'iroqcha tugmasini bosib, yangiliklarni o'tkazib bormaslik uchun. Fikr mulohazalaringizni kommentariy orqali yozib qoldiringlar. Farg'oniy bog'i ekan. Farg'ona viloyati Quva shahridagi Farg'oniy bog'i. Tarixiy joylar. Tarixi eski maskanlar. Farg'onadagi eng eski shahar. Quva shahri aslida. Hammaga salom. Siz panayon qo'ying. Yo'q. Spishka yo'g'imiz ekan. O'chirib qo'yamiz. O'chdimi? Hali bola cho'milyapti. Bola cho'milyapti ekan. Havo lekin issiqroq. Yoz kuni shuda endi. Bular. Mana Farg'oniy haykali. Tarixiy obidalar. Mana mana bu yerda joy bor ekan. Senga no. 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 Da. Ну, значит, 200 мегапикселей. Не 4К. Мана хайкал яны киванза. Mana cho'qqisi chiqmoqchi. Rahmat Farg'oniy. Assalomu alaykum. Rahmat barakotim. Mana eski joylar. Ko'rmagan joylar. Eski qolgan joylar tegishmagan.
qazilgan joyda. Shunaqa do'stlar. Tarixiy joylar. Keling, yaxshi joylar. Mana video davomida qiziqarli lavhalarni ko'rib boryapsizlar. Ana qiziqarlilar oldinda kuzatishda davom eting bizani. Bu ham qiziqarli lavhalar sizlarni kutmoqda. Bugungi sayohatimiz o'zgacha bo'lgan. Qiziqarli bo'lgan mazmunli. Hamma sizlar uchun. Abuna bo'lib like bosishni unutmanglar. Uzoq qilsang bo'ladi. Yashil sal zarafash. Qana ko'rinib. Yaxshimi? Sal. Ko'rinish ekranga sig'dim, kallam sig'sin. Nima qilding? Kiyimni olib ko'rsatiladi. Atak yaxshimi? O'zimni ko'rinishim yaxshimi? Hejab yashanmi mana shu yerda ko'rinsa bu? Yo'q, qo'lni ko'rinmaydi. Uzoqlashib yaqin qilsam qayerga? Yaqin qiling tepa degan. Yaqin qilsam uzoq ko'rinadi. Mana shu yaxshimi? Qo'chi, mamutdan yo'q ko'rinadi. Ha, bo'ladi. Yana tushsami? Haykaldan ko'rinsa bu. Mikrofon qanaqa? Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Quva shahridamiz. Juda eski shahar O'zbekistondagi. Mana eski joylar do'stlar, mana ko'ringlar, binolar eski joylar, mana eski qazilgan tarixiy obidalar. Juda ham eski joylar. Tavsiya qilamiz, kelinglar, dam olib ketinglar. Juda ham chiroyli shaharlar. Mana Ahmad al-Farg'oniy haykalining yonidamiz. Ko'chalari ham nimalari bor. Ahmad al-Farg'oniyning tug'ilgan aynan shu joy. Mana haykal. Mana do'stlar. Biz sayohat dasturimizda Farg'ona viloyati Quva shahriga keldik. Juda ham eski shahar. Juda ham eski mamlakatga yaxshi keladi bunda. Do'stlar, biz hozir endi tepasiga chiqdik, bog' hozirda bu bog' bo'lib ketgan butlar. Bu but mana shu eski joylar qopdi mana, ko'rib turibsizlar. Eski maskanlar, yerlar, qadimiy joylar xullas, qilib aytganda O'zbekistonning eng qadimiy joylari. Mana do'stlar, hozir yoz kunining issiq kunlari bo'lishiga qaramay shu joyga keldik, aylanib sayohat qilib sizlarni tanishtirgani Quva shahrini. Xohlasa yana ko'p-ko'p joylarga boramiz, sizlarga ko'rsatamiz chiroyli O'zbekistondagi eski joylarni, eski maskanlarni sayohat dasturimizda. Videomiz yoqayotgan bo'lsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar va fikr mulohazalaringizni kommentar orqali qoldiringlar. Tamam, hoş geldin. Bunu koyun. Hoppa. Şu. Tamam, kurtun. Aa, çıktı. Açat, devam etmem. Ana dostlar, bize. Farg'ona viloyati Quva shahridamiz.
kishi bilan va sayohat ketyapmiz. Keyin ganzo bilan deymim. Aylanib damoqga tashdi. Mana qoldi. Yo'qlarda. Shu bilan Adam kupayot. Yaxshimi? Alfarg'oniy ham auf devordi hozir. Yo'ni kesib tashlaysiz.